Atir sotayotgan paytingizda bilishingiz kerak bo'lgan 5 ta muhim narsa. Agar do'konga sotib olish uchun kirsangiz va sotuvchi 10 daqiqaning ichida ko'p chuqur gaplarni gapirsa, notalar desa, siz bo'lsa hech narsani tushunmasangiz, boshingiz aylanib ketadi. Oxiri bitta atirni tanlaysiz. Uyga olib borib ko'rasizki, umuman yoqmaydi. Bugun sizga 5 ta eng muhim narsani aytaman. Har birini eslab qolsangiz, kelajakda atir sotib olishingizda hech qanaqasiga adashmaysiz yoki bo'lmasa sizni aldashmaydi va pullaringiz behuda sarflamaysiz. Assalomu alaykum, meni ismim Muhammad Mustafa. O'zbekistondagi birinchi eksklyuziv parfyumeriya brendi Mustafa Perfumes asoschisiman. Bu sohani ichida ko'rganlarim ko'pchilik sotuvchilar mijozlarga aytmaydigan, lekin sizga juda foydali bo'lishi mumkin bo'lgan 5 ta sirni bugun ochiq qilib aytib beraman. Birinchi va eng muhim narsa, atir doimo o'z teringizda sinab ko'ring. Hech qachon qog'ozda, tasmaga emas. Ko'pchilik do'konlarda sotuvchilar atirni qog'ozga sepib beradi va sizga "Menga hidlatib ko'ring", lekin qog'ozdagi atir sizga uni haqiqiy hidini hech qachon ko'rsatib bera olmaydi. Qog'ozdagi atir bu xuddi suratdagi odam kabi. Ya'ni rasmda odamning xarakterini, ovozini, kayfiyatini bila olmaysiz-ku, to'g'rimi? Uni jonli ko'rishingiz kerak. Atir ham xuddi aynan shunaqa narsa. Birinchi bo'lib, bilak ichiga, bo'yinning orqasiga yoki ko'krakning ustiga ikkitadan sepib qo'yish o'zi kifoya. Atir teringiz bilan reaksiyaga kirishadi va o'zi haqiqiy xarakterini aynan sizda ko'rsatib beradi. Ikkinchi narsa, atirga vaqt bering va sabr qiling. Atir sizda ochilmagungacha sotib olmang. Qaroringiz birinchi 5 daqiqada qabul qilmang. Bu eng katta xato bo'ladi. Atir bu choyga juda o'xshash narsa. Choyni qaynoq suvga solib darrov ichib bo'lmaydi. Uni damlash kerak, dam yedirish kerak, vaqt berish kerak. Birinchi qultumda choyni haqiqiy ta'mi seziladimi? Yo'q, sezilmaydi. Birinchi 5-10 daqiqada atirni yuqori notalar chiqish boshlaydi. Yengil va sho'x hidda deyiladi. Yarim soatdan keyin bo'lsa atirni yuragi ochiladi. Bu uni haqiqiy xarakteri. 3-4 soatdan keyin atirni esa asosiy qismi seziladi. Bu sizni kun bo'yi hamrohingiz bo'ladi. Demak, atir sotib olayotgan paytingizda qarorni eng kamida 30 daqiqadan kechiktirmang. Birinchi taassurot bu yarim haqiqat xolos. Uchinchi narsa, atirning narxini, haqiqiy ma'nosini tushunish. Bizda katalog yo'q, lekin odatda atirlarimiz 850 ming so'mdan boshlanadi. 4-5 milliongacha boradi. Nima farqi bor? Bu eng ko'p so'raladigan savol. Asosiy sabab brendning nomi emas. Atirlarning o'zi narxi ingrediyentlarga bog'liq bo'ladi. Lekin eslab qolishingiz kerak, qimmat har vaqt ham yaxshi degani emas. Arzon har doim ham yomon degani emas. Eng muhimi bu atir sizni budjetingizga va sizni teringizga moslashadimi yoki yo'q. To'rtinchisi, o'zi aslida necha millilitrni tanlash kerak? 30, 50, 100 har xil hajmli flakonlarimiz bor. Har birining o'zini maqsadi va o'zini mijozi bor. Masalan, 30 millilitrli yangi atirni sepib ko'rish uchun ideal hajm. Agar yangi brendni yoki yangi hidni birinchi marta sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, 30 millilitrdan boshlagan ma'qul. Kuniga 2 tadan sepish hisobida oladigan bo'lsak, 5-6 oyga yetadi. Atirni sevmasangiz, bu kichkina xato. Agar sevsangiz, atir sizni keyingi safar 50 yoki 100 millilitrga o'tasiz. 50 millilitr bu doimiy ravishda ishlatadigan sevimli atir uchun. Taxminan 5-6 oy ortig'i bilan yetadi. 100 millilitr bo'lsa, kolleksioner va atirni ishqibozi uchun meni shaxsiy maslahatlarim har vaqt yangi atirga 30 millilitrdan boshlang, keyin oshiring. 5-inchisi va eng muhim narsa. Kim sizga atir sotyapti? Yaxshi sotuvchi bu ekspert. U oldin sizga savol beradi, keyin tavsiya beradi. Qaysi mavsumga olyapsiz? So'raydi. Qayerda sepish niyatingiz bor? So'raydi. Ofismi, tashqi zavidaniyami, ichki zavidaniyami, uchrashuv bo'lganmi, sportmi, zalmi, boshqa har xil savollarni berib, siz fikrlaringizni o'rganib chiqadi. Faqat shu savolidan keyin tavsiya beradi. Yomon sotuvchi bo'lsa, hech qanaqa savol bermaydi, darrov bu juda yaxshi atir, buni oling, buni seping, bu bunaqa degan har xil argumentlarni ishlatib ketadi. Bu birinchi ogohlantirishchi belgisi. Eslab qoling, agar yaxshi sotuvchi sizni sotib olganingizdan ko'ra siz uchun qayg'urayotganini bilsangiz, o'sha sotuvchidan qo'rqmasdan sotib olsangiz bo'ladi. Chunki bu sotuvchi sizni pulingizni olish uchun emas, sizga yoqadigan va doimiy mazza qilib ishlatadigan parfyumingizni tanlab berishga yordam beradi. Bizni Mustafa do'konda shu siyosatga qattiq amal qilamiz. Har bir mijozni mehmon kabi qabul qilamiz, savol-javob qilamiz, terida sinash imkoniyatini bemalol vaqt beramiz, kofe beramiz, choy beramiz va bizni do'konimizda o'ziga ma'qul atirni tanlab keta olasiz. Do'konlarimizda kutib qolamiz. Yakkasaroy va Ko'kchida do'konlarimiz bor. Har kuni 10 dan kechqurun 10 gacha
ishlaydi. Yana ham batafsil ma'lumot olish uchun biz bilan telefon qilib bog'laning yoki bo'lmasam izohlarda manzil so'zini yozib qoldiring. Endi sizda atir sotib olish bo'yicha haqiqiy ekspert bilim bor. Pulingizni tejaysiz, vaqtingizni tejaysiz va eng muhimi sizga aniq moslashgan hidni topa olasiz yoki moslasha oladigan hidni topa olasiz. Like bosing, birovlarga jo'natib qo'ying, obuna bo'ling. Keyingi videoda yana ko'rishguncha sog' salomat bo'ling. Atir sepib yurishni esdan chiqarmang.